Assalomu alaykum. Vashingtondagi ish xonamizdamiz va bu davra mana shu stol oxirgi paytlarda O'zbekistondan kelgan hamkasblarimiz bilan muloqot maydoniga aylangan. Mana bugun ham Toshkentdan AQSh elchixonasining maxsus dasturi orqali kelgan hamkasblarimiz bilan o'tiribmiz. Xush kelibsizlar avvalo Amerika ovoziga. Abdujabbor Umarov, mana Ma'rifat saodati degan gazetadan va Shahnoza Ravshanova yoshlar kanalidan. Bilasizmi, o'tgan mana 2 yilda biz har doim AQSh elchixonasiga aytar edik, davlat ommaviy axborot vositalaridan ham kelsin jurnalistlar deb. Asosiy e'tibor yangi axborot vositalari deydi, yangi media deydi, asosan onlayn portallarda va o'sha yerdan jurnalistlar kelayotgan edi. Lekin mana bu yil ko'rdik, 2019-yilda ko'proq davlat matbuotidan va ayniqsa mana gazetalardan va milliy teleradio kompaniyadan ham kelishyapti. Xursandmiz, chunki biz hamma bilan gaplashishni xohlaymiz. Shahnoza, bu birinchi safarmi Amerika? Sizga, siz uchunchi? Menga ham birinchi safar. Siz uchun ham. Siz Nyu-Yorkdan boshladingiz safarni, bilishimizcha mana hozir 2-3 kun Amerika poytaxtida bo'lasiz, keyin Floridaga. Albatta. Mazza qilar ekansizlar, akayam bo'ydi. Xudo xolasa. Lekin ishdasizlar, mana ko'rib turibmiz, hozir Amerika ovoziga kelib ham savol berishdan tinmadingiz. Hozir biz Amerika ovozida ham kasblar bilan gaplashib oldik va Amerikada asosiy e'tibor hali ham matbuot erkinligida ekan yo'g'rug'u berdik, chunki matbuot erkinligi uchun kurash tinimsiz. Va Abdujabbor aka, siz juda ham bir o'rinli savol berdingiz hamkasblarimdan biriga. Sizdan biz nima o'rganishimiz mumkin? Biz uchun sizning nazaringizda matbuot erkinligi tomon yo'l qanday bo'ladi degan. Javobdan qoniqdingizmi? Qoniqdim, qoniqdim. Nimani o'rgandingiz masalan? Bilasizmi nima? Bunda o'ylab qarasa, Gulbahor, matbuot erkinligini ular bilan biznikini orasida qanaqadir bir farqi bor shekilli-da. Men 85-yildan beri jurnalistman. Bizda har narsani ichida baribir haligi bir qanaqadir o'sha o'zbekona bir hattoki tanqidimizda ham, hattoki bir aytaylik qattiq bir nimamizda ham shu o'zbekona bir odob axloq chegarasi doim turadi-da. Turadi. Lekin biz yana o'ylasak, hamani o'ylaymiz-da. Hamani o'ylaymiz. Masalan, matbuot erkinligi deganda bu dunyo bo'yicha o'ylayveramiz-da biz. Shuni ko'rgachgan. Lekin men bu yerga kelib, nima qilyapman? Ko'p hamkasblarimiz bu yerda unaqa emas ekan. Mahalliy masala. Mahalliy, ular mahalliy. Aytyapti-ku hozir ham haligi u masalan shu New York Times gazetasining ishi faqat shu New York Times yangiliklarini boshqalarda. Hozir yana bittasiga men bitta savol berdim. Bizga endi shu nimani o'tyapti. Lekin u Xitoydagi Uyg'urlar, haligi Qirg'izistondagi bugungi kundagi narsadan bexabar. Qirg'izistondagi bugungi haligi siyosiy ahvoldan bexabarda. Men hayron qoldim. Endi biz dunyo bo'yicha qiziqamiz. Dunyo bo'yicha, masalan, Filippindan nima bo'lyapti? Boshqa narsa, Guantanamodan nima bo'lyapti? Xitoydan nima bo'lyapti? Hammasini biz yangilik deb olamiz-da. Olamiz deb o'zimizcha munosabat bildiramiz. Bizda chegara yo'q. Jurnalistlar shunaqa bo'lish kerak. Jurnalistlar shu bo'lmasa kerak. O'sha o'ylaganda. Ya'ni amerikaliklar o'sha o'zini qilgan muayyan mavzularga e'tibor qaratadi. Haqiqat. Lekin sizning nazaringizda O'zbekistondagi jurnalistlar global maydonga qiziqadi. Ha, qiziqib, ha. Lekin mana O'zbekistonda endi yurganimda men o'zim ham sezaman, hamma jurnalistlar ham sizchalik bilmaydi bu dunyodagi ishlar haqida, xalqaro hayot haqida yoki deylik, hatto qo'shni mamlakatlarda nima bo'layotgani haqida ham emas. Va Amerikada ham endi bir muvozanat uchun aytib ketmoqchiman.
mumkin. Amerikada ham shunday jurnalistlar bor, ular hamma narsani bilishadi. Ya'ni juda ham o'sha tashqi dunyodagi yangiliklardan xabardor va lekin bu yerda siz aytganingizdek o'sha muayyan yo'nalishlarini yoritadigan jurnalistlar bor, faqat o'sha yo'nalishnigina ko'rishadi. Bu amerikaliklarga xos qandaydir bir tabiat, ya'ni ixtisoslashish bu yerda juda ham chuqur ilizotgan. Siz nimalarni kuzatyapsiz, Shahnoza? Mana kelganimizga ancha muncha kun bo'ldi. Masalan, boshladik dastlabki uchrashuvni o'sha professional jurnalistlar jamiyati bilan uchrashuvdan boshladik. Umuman mana shu uchrashuv davomida ancha muncha qiziqarli faktlarni, qiziqarli ma'lumotlarni oldim. Masalan, dastlabki o'sha nima deydi, ishonch hosil qilgan narsam bu davlat ishtirokini ommaviy axborot vositalarida nisbatan kamaytirish, ya'ni ommaviy axborot vositalariga nisbatan shu o'sha xususiy anaqani nima deydi, maqomni berish va aynan balkim shunda so'z erkinligi balki yetarli darajada ta'minlanar. Endi men tushungan narsam shu. Uchrashuvlar davomida, suhbatlar davomida keyin shuningdek yana bir mana aynan siz ixtibosingiz menda masalan bir qanaqadir bir ma'qul bo'lgan ixtiboslardan bittasi shu, ya'ni so'z erkinligi bu qanaqadir bir chegara emas, ya'ni unga yetib olmaydi. Marra emas. Ha, u marra emas. U doimiy jarayon. U mana yetib keldik bo'ldi, tugadi emas. Bu doimiy jarayon ekanligiga, demak, men qanaqadir bir amin bo'ldim. Demak, shu bu jarayonlar doimiy ketishi kerakligi. Hatto deylik, masalan, biz so'z erkinligi to'la ta'minlangan Amerikada ham bu to'la ta'minlangan deyolmaymiz. Ya'ni Amerikaning o'zi ham hali ham shu kurash ichida yuribdi-da, demak, u hali ham kurashyapti. Ma'lum bir nima deydi, ma'lum bir yo'lda qanaqadir bizdan qanchadir oldinda bo'lishi mumkin. Demak, bizda ham shu jarayon boshlangan hozir. Eng muhimi shu davom etsa bo'ldi. Endi nima deydi, bu muntazam harakatda bo'lsa, biz ham shu ma'nimcha shu ko'zlagan marraga yeta olamiz. Endi mana har ikkalangizga savolim, rasmiy matbuot, davlat, ommaviy axborot vositalari orqada, hozir O'zbekistonda onlayn jurnalistika oldinda, blogerlarning roli kuchaygan va mustaqil jurnalistlarga ko'proq, deylik, ular sifatliroq material beradi, lekin mana davlat telekanallari uxlagan degan so'zlarni deyarli har kuni o'qiyman ijtimoiy tarmoqlarda va hatto ziyolilar ham shu gapni aytishyapti. Sizlar, masalan, siz mana davlat matbuotidansiz, deylik, yoshlar kanali. Ko'plar nazarida yoshlar kanali orqada, uyquda. Qanday bir javob bergan bo'lardingiz shunday bir xulosalarga? Endi bu fikringizga ham qo'shilaman, ham qo'shilmayman. Chunki birinchidan mana 5 yil davomida ishlayotgan bo'lsam, shu telekanalda davr informatsion dasturida o'zgarish bor. Masalanda mana o'zgarish bor. Avval yoritilmaydigan narsalar balki hozir yoritilyapti. Bu narsaga e'tibor berilyapti. Deylik, masalan, ijtimoiy tarmoqlarda katta muhokamalarga sabab bo'layotgan mavzularni ko'taryapmiz, o'rganyapmiz. Anaqalarga murojaat qilyapmiz, mutasaddilarga murojaat qilamiz, ularni ham so'roqqa tutyapmiz. Yangi shoular bor, masalan. Bor bu narsa. Nisbatan kam. Kichkina-kichkina qadamlar bilan bu ro'y beryapti-da. Eng katta muammo ichki senzurada. Jurnalistlar hali ham shu, masalan, qobiq ichida. Uda bir yoritish mumkinmi buni? Voy, bu balki mumkinmasdir degan xavotir bor ularda. Shu mana shu eng katta to'siq. Bizadek eng katta to'siq shunda. Agar shu rahbariyatning rolichi. Rahbariyat endi shaxsan men nima desam bo'ladi? Masalan, yaqinda o'zgardi, to'g'rimi, rahbariyat? Bizda rahbariyat o'zgardi, masalan, agar shaxsan kanal direktori demoqchisiz, to'g'rimi? Ha, yoshlar telekanaliga yangi rahbar keldi. Demak, bungacha nodavlat telekanaldan biri hisoblangan MyFav telekanalida direktor bo'lgan. Demak, o'sha Qobiljon Ahmedov bizga direktor bo'lib keldilar. Demak, dastlab nimadan o'zgarish sezildi? Ular mana shu pastda shu tur qilayotgan media tur jarayonida siz o'zingiz ma'lumot bergandek, demak, universal bo'lish talabini qo'yyapti har bir, deylik, xodimga. Masalan, muxbirmanmi, montajni bilishim kerak, o'rganishim kerak. Operatormi, demak, montajdan xabari bo'lish kerak. Montajchimi yoki operatordan, operatorlik tasvirga olish sirlarini bilish kerak. Demak, hozir birinchi dastlabki talab aynan shu bo'ladi. Demak, yana ko'proq o'sha nima deydi, jonlilikni ta'minlash. Deylik, masalan, auditoriyasi kam bo'ladigan, qotib qolgan ko'rsatuvlar emasdek, haqiqatan yoshlarni chekirib boradigan ko'rsatuv. Mayli u avval balki bu toifadagi ko'rsatuvlarga yengil-yelpi deb qaralgan bo'lsa, mayli, lekin hozir bu narsaga qanaqadir nima deydi, bir qarash o'zgardi.
bu yengil-yelpi yoki avvallari masalan nima deydi, aniq chegara bordi. Bu mumkin emas, bu masalan bu turdagi ko'rsatuv mumkin emas yo mana bunday bu to'g'ri kelmaydi davlat kanaliga degan narsa. Endi nima deydi, bir o'zgarish arafasida turibdi. Hali, demak, sentyabrda mo'ljallaganmiz biz mana bu o'zgarishlarni. Hali nima deydi, rejalar ko'p, lekin hali qanaqa amalga oshadi buni ko'ramiz. Hamma harakat qilyapti bir kuch bo'lib. Demak, yoshlarni bir joyga jamlashga harakat qilyapti, yoshlarning fikrini tinglashga harakat qilyapti, yoshlar uchun qiziq mavzularni, demak, eshitishga harakat qilyapti. Shaxsan har birimiz bilan suhbat qildi. Masalan, qanaqa loyiha bera olasan, nima qila olasan, nima qilsa yaxshi bo'ladi degan suhbatlar bo'ldi. Demak, har bitta mana shunday o'ziga xos islohot bor, jarayonlar kechyapti. Masalan, faqat jurnalistlar yo faqat ijod ahli bilan emas, montajyorlar kirib chiqishdi. Masalan, montaj ustalari bilan ham alohida suhbat, operatorlar bilan ham alohida suhbat. Ba'zan bilasiz, mana ijodiy jarayondagi odamlar bu orasida qat'iy chegarani chizib qo'yish bu noto'g'ri. Ba'zan shunaqangi jarayonlar bo'ladiki, deylik, operator muxbirga qanaqadir bir turtki berishi mumkin, yaxshiroq narsani yaratish uchun yoki yaxshiroq ijod qilish uchun. Mana shu chegara nima, aynan shuning uchun ham ular bilan ham suhbat bo'ladi. Nima kerak, nima qilsak bo'ladi. Demak, jarayon juda qizg'in. Hamma shu sentyabrni kutyapti. Aynan label o'zgarishdan boshlanyapti hammasi. Demak, shu yoshlar labellarigacha o'zgarishi kerak. Demak, buni prezentatsiyasi ham bo'ldi. Qator qiziq qarli loyihalar prezentatsiyasi bo'ldi. Yaqinda Bo'stonliqda bo'lib o'tgan anaqada lager, media oromgohda, demak, shu yoshlar telekanalini labelini, yangi labelini taqdim etishdi. Yangi strategik loyihalar, mana shu yaqin kelajakka mo'ljallangan. Qancha odam ishlaydi hozir kanalda? Yoshlar telekanalida bizga ma'lum ma'lumotlarga ko'ra 250 dan ortiq xodimi bor. Bu demak, o'sha texniklarni ham hisobga olganda, ijodkorlarni hisobga olganda, rejissyorlarni hisobga olganda, xullas barcha ijod ahli 200 dan ortiq, 150 yaqin. Qiziq. Kuzatishda davom etamiz. Ko'ramiz, endi kutamiz. Kuzda endi, demak, yangicha bir yoshlar kanali bo'lishi kerak, to'g'rimi? Yangicha uslubda, yangicha ko'rinishdagi yoshlar kanali bo'ladi degan umiddamiz. Juda ham qiziq. Abdujabbor aka, mana gazetalarga nisbatan munosabat, rasmiy gazetalarga nisbatan munosabat, endi boya aytganimdek, targ'ibot vositalari davlatning gapini bosadigan, asosan o'sha rasmiy pozitsiyani asoslab beradigan yoki yana qayta-qayta qayd etib turadigan bir vositalar sifatida ko'rishadi. Mana hozir o'qiyapman, sizning gazetangiz ma'naviy, ma'rifiy, ijtimoiy, siyosiy gazeta. Demak, bunday olib qaraganda butun O'zbekistonni har jihatdan qoplashi kerak bo'lgan, yoritishi kerak bo'lgan gazeta. Bunday gazetalar odatda ijtimoiy, madaniy mavzular bilan gina cheklanadi va o'sha ommabop mavzularni ko'taradi. Ya'ni juda ham xavfsiz mavzular, jamiyatni bir jumbishga keltiradigan, uning dardini aks ettiradigan nashrlar emas deyishadi. Nimasi bilan farq qiladi shulardan bu gazeta? Men agar shu gazetamiz endi 24 bet bo'ladigan bo'lsa, bu 24 bet bo'ladigan bo'lsa, shu 24 betda hammasi tanqid. Hammasi tanqidiy material. Buni ichida birorta bir oddiy shunchaki material qo'ymaymiz. Buni hammasini ichi bola ma'rifat, o'sha davroning ma'rifat shijoatdir degan. Juda katta ma'rifatsiz amaldor hech qachon xalq dardini tushunmaydi. Jaholat hukmron davr inqiroz davridir. Shunday sarlavhalar. Mana birinchi betdan boshlaganmiz shunaqa materiallar. Mana qolgan sahifalarda ham mana o'qituvchi biobro bo'lsa, juda katta tanqid bor bunda ham. Mana dunyoga eshikni yopamizmi? O'zbekiston ochiq bo'lishi kerak. Ana qarang. Hamma, hatto eng kichkinagina materialimizda ham bir narsa, bir qanaqadir bir ko'zimiz ochiq kerak bo'lgan narsalarni aytamizda. Mana pora emas, hadya deng. Biz eng ko'p tanqidiy shunaqa narsalar yozadigan gazeta. Endi Gulbahor, savol berdingiz. Hukumat o'zi qanaqasiga endi hukumat gazetasi bo'lishi kerak? Davlat gazetasi alohida bo'lishi kerak, mustaqil gazetasi alohida bo'lishi kerak. Nima uchun? Endi hammasi bitta nimadan o'tgan bo'lsa, davlat agentligidan o'tgan bo'lsa-da, Vazirlar Mahkamasini gazetasiga alohida imtiyoz. Alohida imtiyoz.
biz hiç kanaka imtiyaz yok. Bizim şunge hizmet kili yapmız devletki, şunge hizmet kili yapmız. Ular hem yanda, göğe hizmet kili etken bosa, ular hem hizmet kili yaptı. Lekin ular ne masa hamanesesi, mablağı, maliyesi doyum top berledi. Top berledi. Müstakil gazete, kereye bosa işle bulması yapılıp gitti. Yapılıp gitti. Biz gene işlesen, kısan gözünü yıkılıyorsan. Ya da bu bazarın asosiyeti şartı değil mi? Yok, yok. Bana şuna sana, matbuatı bazarına tıkmasın gerek. Matbuatını bazarına tıkmasın gerek. Bazarını ikilesi alakadı alakadınlarsa bu. Matbuat bu siyaset, her doyum. Yok, yanda matbuat bazarı bak. Yok. Bu tabi yavaş da vücut kekeledi. Kulak soptırıyım. Bana, ben, rasa yok. Ben bazar, bazarda, o ne kadar bazarda buluş hala meymanda. O da danjiz gazeteler. Kongloçar gazeteler bazarı. Hakiki. Bir, mesela bana ki, manevi marifi. Saf manevi marifi halka nasıl bir gazete. Menekin içi de, menekin içi de, menekin men gazetem içi de, pıçak tıkı oldu, pıçak tıkı oldu. Dünyanın 10 milyarderi. Yok, yok, bu mesela, bunda yeterli içkereyi kapkırıp gitti, ki özünü astı diye nasıllar yok. Ben onu nasıl yazmayayım ben de. Bu gazete bazarı da, şuna kadar gazetin de bana. Asya etelik, Kayser'de bir haligi yıldızdı. Yıldız, şov yıldızını mesela etelik, onun vilkası kumuştan mı, tilladan mı? Hadi biz onu yazmayız. Lekin halkını şuna kadar popcorn materyallarına uğurgatı buluştu. Kim gazete bazarı, medya bazarı diyen yaptı, oylayıp topuştu. Bu nesana, bu nesana oylayıp topuluşunu uzayan matbuatı öldürüş için kast var. Hakiki matbuatını öldürüş için kast var. Bunu hiç kim oylayıp görmüyor. Demek sizin nazarınızda sıfatli material bazarda satuvga qo'yilmasligi kerak. Yok. Mana bepul bo'lishi kerak. Yok, bepul emas. Bunga masalan mana gazetam unda ko'rsin, rahbar ko'rsin-da, ya bu kerak gazeta ekan. Kerak. Na ketmayaptimi? Senga nima yordam kerak? Xo'p, mana shuncha mana davlat yordam berish kerak. Buni bu chunki bu xalqqa kerak, odamlarga kerak. Demak, bu xalqqa qanchalik kerak yoki keraksizligini hukumat hal qilishi kerak bo'ladi va shu tariqa siz erkin bo'la olmaysiz. Yo'q. Chunki taqdiringiz bor, yo'qligingiz bor. Biz yo'q, hukumat uni yana aytayapman, yana aytayapman. Mana shu endi hukumatni ham aligiga chiqarib qo'ymaslik kerak-da, hukumat ham shu xalqni o'ylaydigan, xalqning tepasida turadigan bir nima hukumat u. Endi hukumat o'sha hammamizning vazifamiz bitta. Milisanın vazifesi tinchlikni saqlash. Ezgulik nuqtai nazaridan. Men shu doktor nimasi davolash, to'g'rimi? Prokuror vazifasi qonunni nazorat qilish, to'g'rimi? Nima uchun endi biz prokurordan aytaylik, agronom sifatida foydalanmaymiz, to'g'rimi? Endi meni vazifam, mana men mana shu ishni qilyapman. Ma'naviy, ma'rifiy, ijtimoiy, siyosiy temalarda maqolalar chiqargan gazeta qilganman. Shuni devlet menge yordam bir iş gerek. Çünkü siz ictimai faydalı mahsulot taklif qilyapsiz. Yani çünkü eğer şu gazeteni ko'proq o'qilsa, odamlarda ongida, boshqalarda bir yaxshi narsalar eğer faydalı bo'ladigan bo'lsa, buning uchun mablag'da berib qo'yish kerak. Bu yerda lekin boshqa bir nozik masala bor. Odamlarda tanlov imkoniyati bo'lishi kerak. Nima uchun xalq tanlamasligi kerak? Qaysi gazeta? Xulosa qiling. Endi yana bitta narsaki Men mesela şu gazetanı kısam, kısam. Men ya ki ikide yol burada oldum da, ya ki bunu içige, haligi halkçıl kılıç için, haligi nesler de koşum gerek. Kaynağına kelin, başka nesler, uzuru ya şu neslerim yakında çıkı yaptı bizde. Cüde ben şu neslerini kattık koralayman, uzunu otası kızını şu narsalarni chiqyapti gap matbuotda bu narsalarni mumkin emas. Mumkin. Lekin mana jurnalistlarning vazifasi jamiyatdagi illatlarni deylik, yo'q, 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 yo'q. Uni bilishni xohlamayman. Yo'q, kerak emas. Bitta. Yo'q, yo'q, biladi, bilsin-u, lekin agar matbuotda chiqsa, bu narsa mumkin ekan-u degan narsani o'rgatib qo'yadi. Matbuotda chiqsa, bizda o'sha narsani masalan bir narsa uyat bu narsani ko'rayotgan bo'lsang, shuni loy chaplab ket deyilgan.
biz odamlarda bo'lar ekan-ku. Agar shuni ko'nglingizda aytaylik, o'zini uzuri shu matbuotda qaynona bilan kuyovni ishqi munosabatlari ham chiqib ketyapti. Chiqib ketdi. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring, o'zini qaynonasiga ko'nib ketib yurgan kuyov haligini o'qigandan keyin mumkin ekan deyapti. Bo'lar ekan deydi, hayot ekan bu deyapti. Lekin bilasizmi, bu narsalar yaxshilik qilib kelmaydi. Bu bizni gazetamizning nimasi, vazifasi shunaqa narsalardan qaytarish. Mana hozir jurnalistika turli davlatlarda qanday rivojlangan, qanday yo'llarni bosib o'tgan, o'sha evolyutsion jarayonlar haqida gaplashdik-ku. Masalan, har qanaqa deylik, jurnalistika nisbatan bo'lsa ham rivojlangan jamiyatga qarasangiz, u yerda fuqaroga, demak, fikrli, har kuni o'sha o'zining hayoti uchun foydali bo'lgan, zarur bo'lgan axborotni ola biladigan, tahlil qila oladigan va o'zi uchun to'g'ri xulosa chiqara oladigan bir individual sifatida qaraladi. Jurnalistlar, demak, insoniyatga mana shu mening berayotgan xabarlarim kerak va ular buni to'g'ri qabul qiladi degan bir nazariya bilan ishlaydi. Umuman jurnalistika shunga asoslangan. Va mana hozir siz bu narsalarni yoritmasligimiz kerak deyotgan mavzularni ham yoritishadi jurnalistlar, lekin u yerda balans bo'ladi, xolislik va turli serqirra material berilishi kerak. Ya'ni jinoyatlar bo'lsa, demak, huquq tartibot organlari nima deydi, jamiyat nima deydi, ekspertlar nima deydi, jabr chekkanlar nima deydi, ayblanayotganlar nima deydi. Ya'ni siz hozir O'zbekiston jurnalistikasini mana shunday bir serqirra sohaga aylantirish kerak demayapsiz. Siz mana shu mavzularga tegmasligimiz kerak, loy chaplashimiz kerak deyapsiz. Shu bu bilan qandaydir to'sqinlik qilmayapsizmi jarayonga? Juda qiziq masala. Hurmatli hamkasbim, men aytmoqchimanki, ba'zi bir xabar shunaqa maqolalar reklama rolini o'ynab qo'yapti. Targ'ibot bo'lib qolyapti. Demak, odamlar boricha qabul qiladi va egri yo'lga kirib ketishadi. Shunday yozilyaptiki, o'g'irlik shunday yozilyaptiki, o'g'riga tayyor dastur. Bittasi qanday kirding, falonchi, mana shu yaqinda bittasi $17,000 bittasiga olib turib, $17,000 puli bor ekan. Uni $7,000 olib, qo'yib qo'yibdi-da qolgan $10,000 tegmabdi, shuni qo'yishyapti, material berishdi-da. Uni qanday amalga oshirdingiz? Men bundoq yurdim. Eshik qulf uyni qidiribdi-da. Keyin oshib tushibdi. Spalniga kirdim. Bundoq ko'rpalarni shunda ko'taruvdim, tagida pul turganligini bilardim, o'sha pulni oldim deyapti-da. Endi hamma ham endi ko'rpasini tagiga tiqib qo'ydi-ku shunda. Bu narsa rosa ko'p hozirgi kunda bolalarga bir dastur bo'lib qolishi mumkin. Hali shakllanmagan bolalarga-da. Ya'ni birovni o'ldirish, qanaqa o'ldirding deyapti. Yaqinda men o'shani tanqid qilganman. Mana shu haligi velosipedni haligisi bor-ku, KGI deydi. Ingichka bo'ladi-da. O'sha nimadan odam o'ldirishdi? O'sha maqola yozyapti. Shuni tasvirlab beryapti. O'shandan keyin anchagina shunaqa qotilliklar yuz bergan. Endi mana hozir biz muhokama qilayotgan mavzu asosan jurnalistik etika bilan bog'liq masalalar ko'p jihatdan. Mana siz hozir Amerika jurnalistikasi haqida qiziqib bu yerda savol-javob qilayotganimizda ham shunga bir to'xtab o'tildi. Amerikada hozirgacha ham nima yangilik, nima yangilik emas, nimani bosish kerak, nimani bosmaslik kerak, nima efirga chiqish kerak, chiqmaslik kerak va qay tarzda berilishi kerak ma'lumot, bu doimiy har qanday bir tahririyatga xos bahsu munozara. Lekin Amerikada mana shu siz ko'tarayotgan mavzular ham muhokama qilingan davrlar bo'lgan. Bilasizmi, bu qaysi davrlarga to'g'ri kelgan? 30-chi, 40-chi, 50-chi yillar va 60-chi yillar, chunki marketing, PR, targ'ibot, umuman media bozor shakllanishi o'sha davrga to'g'ri kelgan va juda ko'p sud ishlari bo'lgan. Ya'ni mana sizga o'xshagan o'sha o'zining deylik, fikri, o'zining pozitsiyasi to'g'ri deb bilgan odamlar sudlashgan. Ya'ni odamlarni matbuot egri yo'llarga yetaklay olmasligi kerak degan kuchli bir ishonch bilan juda qiziq jarayonlar. Demak, mana hozir siz bilan gaplashib o'tirib, mana Shahnoza andinglar bo'layapmanki, o'ziga xos bir mana shunday bir munozara maydoni bor hozir O'zbekistonda. Mana shu fikrlar muhokamadami? Bilaman, mana O'zbekistonda media xususiylashishi kerak, media bozor bo'lishi kerak, media bozor yaxshi soha, O'zbekistonga kerakli soha deydiganlar bor, reklama sanoati bor, marketing sanoati bor hozir, PR mana rivojlanyapti, O'zbekistonda matbuot xizmatlari kuchayishi kerak deyishyapti. Bular hammasi uchun media asosiy platforma, lekin siz uni yaxshilab nazorat qilish kerak deyapsiz.
bilasizmi, biz yana nazorat qilish deganda sal balki bir boshqacha nazorat qilish kerak deb aytmadim shekilli. Men aytmoqchimanki, gazetalarni, bosma axborot vositalarini hammasini monitoring qilish kerak. Bu ham nazorat, bu bir yo'l. Yo'q, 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 unaqa emas. Unaqa emas. Bu hamma narsani bir bizdachi bir haligi bo'lib qolsa shu tomonga surib ketish narsasi bor-da. Ya'ni bu oq, bu qora deb ajratish, to'g'rimi? Yo'q, nazorat qilish kerak. Bugungi kunda, bugungi kunda bizga shu kerakmi? Kerakmi? Kerak bo'lmaydigan bo'lsa, kerak bo'lmaydigan bo'lsa, uni javobini berish kerak. Bizga kerak bo'lmasa. Nima keragi bor aytaylik, kim bo'lishi kerak? Aytaylik, yo'q, qaysi gazetani masalan, to'xtab turinglar, men endi mana bu shaxsiy fikrim bu, Gulbahor. Masalan, Xalq so'zi gazetasi bor. Xalq so'zi gazetasi. Xalq so'zi gazetasi bir kunda 2 marta chiqmaydi-ku. To'g'rimi? Xalq so'zi gazetasiga lekin shunday hammani bosim bilan obuna qilish o'tgan yili ham bo'ldi. Bosim bilan. Hali hokimliklarda, hokimlik savatlarida nima bo'ldi? Qani gazeta obunasini yo'q qilib qo'y deb haligi nimalar hokimlar rahbarlarni titratdi. Va viloyat gazetalarini, viloyat gazetalarisiga ham obuna xuddi shunday bo'ldi. Tuman gazetalariga endi. Xo'p, endi bizga shular kerakmi? Shular. Masalan, qarab turingda. Men aytamanki, xo'p, bular kerakdir. Hech bo'lmasa, bir kunda 2 marta chiqsin. Xalq so'zi gazetasi. Men ham yozilaman shunda. O'z mablag'imdan yozilaman. U haftada 2 marta chiqsa, u qanaqasiga u yangilik bo'lsin? U men kuniga kunuzga kiraman, daryo'zda, boshqada, boshqalarga kirib, u biz 20 bitalab ma'lumotlarni olib tashlayapmiz. Yangilikni olib tashlayapmiz, to'g'rimi? U qanaqa gazeta? Nima uchun unga obuna bosim bilan obuna qildirish kerak? Nima shart shu? Uni o'rniga, uni o'rniga haqiqiy o'sha sizdan biz aytayotgan xalqqa kerakmi degan narsani, shuni kerak bo'lsa degan bo'lsa, lozim bo'ladigan narsani matbuotda berish kerak. Mablag'ni tarqaladi hozir. Ha, bu gazeta ham endi shu bu eski bu ilgari Ma'rifat Gulshani gazetasi bo'lardi, shu gazetani davomchisi. Shuni Ma'rifat Gulshanni o'qib yurgan odamlar hali ham shunga obuna bo'lishadi. Kiosklarda sotiladimi? Ha? Kiosklarda sotilardi, sotirmay qo'ydik, sababi men 47 million so'mlik gazeta berib 250 ming so'mlik sotibmanda, sotishdi. 47 million so'mlik gazetadan 250 ming so'mlik sotishdi. Yo'q, endi. Qancha hozir? Qancha tirajı qancha? 5000. 5000. Ha. 5000 mingtacha nimamiz bor? O'zini o'zi qoplaydimi hozir? Ha. Moliyaviy jihatdan. Endi qanaqasi bo'ladi? Mingtacha obunamiz bor, qolganini hammasini biz nimaga tarqatamiz? Odamlarga bekorga beramiz. Obuna shu kim o'qigandan keyin obuna bo'lishyapti. O'sha kakalik reklama sifatida foydalanamiz-da. Obuna ko'payib boraveradi. Reklamadanchi? Yo'q, biz reklam biz shu narsani kimga qanaqadir erishtirilishi mumkin, men reklama bermayman gazetada. Masalan, bir bet qilib turib, bir bet qilib turib aytaylik, bir narsani berasiz-da, uni o'rniga bir bet yaxshi chiroyli material beramiz. Shu gazetani kutadiganlar bor. Shu gazetani xohlaydiganlar bor. Qiziq, demak, materialning o'zi reklama qiladi. Ha, materialni o'zi reklama qiladi. Bu bu gazetani yo'qotib yuborish jinoyat. Shuni kutib o'tiradigan odamlar ko'zidan taqib olib, u haligi ekrandan zerikkan odamlar bor-da. Shu haqiqiy qog'ozda o'qiydigan, o'qish xohlaydigan odamlar bor. Shular uchun bizga o'shani chiqaramiz. Amerikada ham hali ham shundaylar bor. Shuning uchun ham kamayayotgan bo'lsa-da bosma matbuot hali ham bor. Yo'q, kamaymaydi. Odamlar, mana ko'rasiz, men prognoz qilib ochmasman, odamlar zerika boshlayapti. Aylanib-aylanib yana kelamiz. Ha, sababi xotira yo'qolish bo'lyapti bu nima ekrandan, nurlanishdan. Juda ko'p kasalliklar, xotira yo'qolish, keyin oshqozon kasalliklari kelib chiqyapti. Keyin mehrsizlik, eng yomoni mehrsizlik.
Lekin ayniqsa mana bu bolalarda geniga genigacha ayollarda urib ketyapti. Mehrsiz bolalar tug'ilyapti. Ona bolaga mehri yo'q, bolani onaga mehri yo'qda. Bitta tanadan chiqqan ikkita jonzot, ikkalasi ham ekranga nima tikilib qoladi-da. Xuddi shunaqa robotlashib qanaqadir. Lekin shuni odamlar baribir qaytadi. Mana yaqinda biz Washington, New Yorkda bir qizchani ko'rdik, kitob o'qib o'tiribdi-da. Mazza qilib kitob o'qib o'tiribdi. Qana kitob o'qilsin, qat'iy nazar. Men so'radim-da, nimaga o'qib? Internet tekin, tez. Kitob o'qi. Bu deydi, buni bunda o'qigan boshqa deyapti-da. Bu qavmda kitobda o'qigan boshqa deyapti. Shuning uchun gazetani saqlab qolish masalasida men juda ko'p mana Amerikada ham juda ko'p hamkasblarning fikrini oldim-da. Gazetani saqlab qolish kerak. Yaxshi gazetalar saqlab qolish kerak. Endi qanday materiallar bilan qaytmoqchisiz O'zbekistonga? Nimalar masalan qiziqtiradi? Nima mavzular bo'yicha videolar olayapsiz? Endi biz aynan televideniya jurnalistlari bo'lganimiz uchun bizga eng qiziq tabiiyki aynan televideniya faoliyati biz uchun juda qiziq. Masalan, studiyalari qanaqa yoki deylik, montaj xonalari qanaqa yoki jarayon qanaqa kechadi? Masalan, ona to'g'ridan-to'g'ri translyatsiyami yozib olingan holatdami? Qanaqa ko'rsatuvlar bilan auditoriya yig'ilyapti, naq qilinyapti, to'planyapti? Qaysi ko'rsatuvlarga deylik, masalan, qanaqadir bir talab katta degan mavzular bizga endi hamma mavzu qiziq-ku, lekin bu mavzu endi juda qiziq bizga shaxsan. Mana kecha WUSA telekanaliga borganimiz, endi shuni dastlab shundan boshlamoqchimiz. Mahalliy kanal, mahalliy telekanal. Endi biz borgan birinchi telekanal aynan shu bo'ldi. Undan oldin, demak, borgan joylarimiz o'sha aytganimdek professional jurnalistlar jamiyati, deylik, New York press klubi, undan keyin borgan joyimiz Freedom House, yana juda qiziq. Ancha-muncha qiziqarli joylarga borib, ular o'sha tashkilotlar faoliyati bilan tanishdik. Demak, aynan shanba kuniga biz dastlabki o'sha shu yerdan turib jo'natmoqchimiz videoni, aynan WUSA telekanal faoliyati bilan boshlamoqchimiz. Yana deylik, masalan, shaxsan menda juda yaxshi taassurot qoldirgan o'rgansa arziydigan jihatlari bor degan tashkilotlardan bittasi aynan New York press klubi bo'ldi. Masalan, bizda ham bor press klublar, xalqaro press klub bor, yoshlar press klubi bor. Deylik, bunda asosan xalqaro press klubda jamiyat davlat hayotidagi muhim voqealar o'zaro deylik, masalan, muhokama qilinsa, o'sha yoshlar press klubida yoshlarni qiynayotgan muammolar yoki aynan qaysidir vaqt ichida yoshlar hayotida muhim bo'lgan masalalar o'zaro deylik, masalan, muhokama qilinadi. Unda platforma yaratiladi. O'zingiz ham bilasiz kerak, O'zbekistonda ancha-muncha O'zbekistondagi jarayonlardan ancha-muncha xabaringiz ham bor. Deylik, masalan, speaker i deylik jurnalistlar platforma. Jurnalist deylik yugurib borib, uni orqasidan yugurishi yoki deylik qanaqadir darajada xat qilib unga jo'natib javob kutish shart emas. Keladi, siz borasiz, suhbatlashasiz, u sizga javob beradi, informatsiya ola olasiz, ma'lumot ola olasiz. Lekin New York press klubida aynan jurnalistlarni himoya qilish, ularni deylik faoliyat yuritish uchun sharoit yaratish yoki ularni deylik mana shu faoliyati uchun qandaydir ishi uchun rag'batlantirish degan, demak, funksiyalar, vazifalar bor ekan. Masalan, oddiy misol New Yorkda parkovka, ya'ni deylik mashinalarni parkovka qilish juda qiyin masala. Biz erishdik ularni, demak, o'sha joyiga borib, parkovka muammosiz parkovka qilib, deylik, qaysidir vaziyatni yoritishga erishdik, deyapti. Demak, bu jurnalistni qiynayotgan qaysidir muammoni hal qilishga yordam beradi. Hayotini osonlashtiruvchi. Faoliyat olib borishini osonlashtirish uchun qanaqadir bir deylik imkoniyat yaratdi. Yoki aytyaptiki, demak, o'sha masalan anaqalar tanlovlar o'tkazamiz, deylik, forumlar o'tkazamiz va aynan ignore bo'lgan jurnalistlar, ya'ni deylik, masalan, chetda qolib ketayotgan, aynan shu Jim Acosta misol keltirib, deylik, masalan, Oq uy tomonidan aynan haydalgan, Oq uydan haydalgan jurnalist materiallar uchun yoki deylik, qaysidir mutasaddiga yoqmagan fikrlar uchun haydalgan jurnalistni, bular aynan, demak, haqiqatni gapira olgan jurnalist deb uni deylik mukofotlashyapti. Demak, uni mehnatini e'tirof etishyapti. Ya'ni bekorga ishlamayotganini, bekorga faoliyat yuritmayotganini, bekorga bu kasb tanlamayotganini kimdir rag'batlantiryapti va bu u uchun deylik, masalan,
nima deydi, yana faoliyatini davom ettirdi. Biz O'zbekistonda chetda qolib ketadi nima qadar. Bu juda yaxshi narsa. Meni fikrim bo'yicha bu juda yaxshi qadam. Sababi jurnalistga ko'p narsa kerak emas. Uni bir mehnatini e'tirof etsangiz, u o'zidan o'zi xursam, unga masalan qanaqadir bir deylik pullar yoki moliyaviy rag'batlantirish. Bu ham to'g'ri qanaqadir darajada ahamiyatga egadir, lekin undan ham yuqoriroqi sizni qanaqadir xalqqa kerakligingiz. Sizni bildiradigan rag'batlar bu juda katta rag'bat biz uchun. Masalan, aynan shu narsani borligini biz yaxshi bo'lardi deylik. Bizning press-klublar ham mana shunaqa bir jurnalistlarni himoya qilish, ular uchun sharoitlar, erkin faoliyat yuritish uchun sharoitlar yaratish kabi vazifalarni o'z bo'yniga olsa, shunaqa tashabbuslar bilan chiqsa ular juda yaxshi bo'lardi. Ya'ni o'sha jurnalistlarga ko'maklashuvchi. Ha, juda yaxshi. O'shandagina menimcha biz nima deydi? Yaxshiroq faoliyat yuritarmidik, qanaqadir bir o'zimizni erkin his qilardik. Ya'ni nima deydi, bizni qo'llab-quvvatlayotgan, bizni o'ylayotgan tashkilotlar borligi qanaqadir bizga ishonch bag'ishlar. Bu yaxshi bo'ladi. Deylik, masalan, men aynan shunaqa takliflar berish niyatim bor. Masalan, bu yoqdagi faoliyatlarni deylik, yoritish, O'zbekiston uchun aynan yoshlar siklini davlat informatsion dasturida yoritish rejalarimizda bor. Juda yaxshi, juda ham yaxshi. Katta rahmat suhbat uchun. Maza qilib gaplashdik. Albatta uzoq gaplashish mumkin. Siz bilan menimcha cheksiz bahslashimiz mumkin. Mana aytib o'ring. Yo'q, o'sha ehtiyot mendan ehtiyot bo'ling degan odamlar bilan ko'proq gaplashish kerak o'zi. Assalomu alaykum. Lekin mana jurnalistlar mana shunday davrda yuzma-yuz bemalol ichidagini ayta olishi muhim katta gap. Bu bilasizmi? Mana haligi Xotin-qizlar qo'mitasini raisi Elmira Bastonova hozirgilari nihoyatda yaxshi bitta gap aytibdi. Men yaqin 1.5 oy ichida ijtimoiy tarmoqlari kuchini sezdim. Yaqin qarang, ijtimoiy tarmoqlarda shunday ketish kerak. Mana shunday ketish kerak. Gazeta bormi ijtimoiy tarmoqda? Ha, bor. Bor. Ketish kerak. Ish buni onlayn gazetamiz ham bor. Kech kerak. Biz orqada qolib ketmaganmiz, tag'im o'ylayman yana. Yo'q, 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 mana ko'rib turibman. Mana ustiga Nespresso.com. Ha, eskirmay degan gazeta bor. Pechati ham bor. Endi mana shu jurnalistlarning birligi, bitta muammoni masalan siz ko'tarib chiqsangiz, muammoni yaxshi normal muammomi, atrofda 20 ta, 100 ta, 1000 ta odam ko'tarib chiqish kerak. To'g'ri. Qo'llab chiqish kerak. Ana unda davom etishimiz kerak. Ana unda kuchga aylinadi. Blogerlarni ham uzr gapirib qo'ydim. Eng katta kuchi shunda. Blogerlarni ham eng nimasi kuchi shunda. O'zining sahifasida qaysidir muammoni ko'tarib chiqyapti-da, ikkinchisi deylik shuni bo'lishyapti. O'zi yo'q. Agar hozirchi ba'zi bir hokimlarga shunaqa agar qo'lida huquqi bo'lsa-mi, hammasini yo'q qilib tashlaydi. Shunaqa ishoningda, lekin ular endi chidashga majbur, ular chidaydi. Chidashga majbur. Yangi zamonga moslashish kerak. Yo'q. Ha, yangi zamon emas, o'zi zamon bir xil-ku, lekin ular endi o'g'irlikdan to'xtash kerak-da. Yangicha talablarga moslash kerak. Ha, ha. O'g'irlikdan to'xtash kerak. Yangi keladigani ham, boshqasi ham, hozir ishlatgani ham o'g'irlab chetga olib ketishdan to'xtash kerak. O'g'ri ko'p-da, kalamush ko'p. Juda haddan tashqari prezidentimiz bekor kuyib yo'lmayapti-da. O'g'ri ko'p, kalamush ko'p. Bitta joyda suvab qo'yyapti, nar joydan teshib chiqyapti-da kalamushlar. Xalq mulkini nima qilyapti? Endi bularni to'xtatishga mana shu matbuot yordam berish kerak. Nimaga Shonazam aytganlardek, jurnalistga o'zi katta boylik ham kerak emas. U juda ham bir katta bir nima ham kerak. U jurnalist bo'lib tug'ilgan. Shu gapni aytish kerak. Shu vazifada ishlash kerak. Amerikada ham jurnalistlar shunday deydi. Ha, xuddi shunday. Katta rahmat. Yoshlar telekanalidan Shahnoza Ravshanova va Ma'rifat Saodati gazetasi noshiri, to'g'rimi? Egasi. Kelajagini muassisi, kelajagini belgilab beradigan va bosma matbuot kelajagi uchida bosma matbuot kelajagi haqida qayg'urib, ishonib gapirayotgan Abdujabbor Umarov bilan gaplashdik. Men Navbahor Imomova, e'tiboringiz uchun tashakkur. Bu qisqagina muloqot bo'lishi kerak edi, lekin o'sha boshidagi bir aytgan gapimga qaytaman. Bu stol atrofidagi muloqot hech qachon qisqa bo'lmaydi. Omon bo'ling, fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Sog' bo'ling. Rahmat sizga. Rahmat.